Opam. O'g'lim, yaxshi kelding, yaxshi ishlab kelding. Kim bu qiz? Bizni sotga qoldirmoqchimisan? Qizim, ismingiz nima edi? Mariya. O, chiroyli ism ekan. Kim bu megajin, gapir? Megajin emas, Mariyaman dedi-ku. Ey, Ona, buni ota-onasi yo'q, yetim, lekin yaxshi qiz. Voy, buni chekmay, shokoladni cheka qoling undan ko'ra. Bu yaxshi emas. Yo'qot bu megajiningni. E, Ona. Dada, gaplashing. Bo'ldi, o'zim gaplashib beraman. Xotin? Xotin, xo'p degin, o'g'ling yaxshi ko'rib qolibdi-da endi. Bo'pti. Qoladi. Faqat meni sinovlarimni o'tsa bo'ldi. Avvalini ustini almashtirib ko'ylak-po'ylak kiyib olsin. Boyagi kiyim yaxshi edi. Birinchi bo'lib sigir sog'ishdan boshlaysan. Ma, Ой, фу, я боюсь. Нет. nima deyapti? Qo'rqaman deyapti. Ma, unda o'zing sog', qo'rqsan. Menmi? Ha? E, o'le. Mam, shunday qilaymi? Yo'q. Mana tandir. Senga bir soat vaqt. Tandirga non olib qo'y. Nima qilish kerak? Men bilaman nima qilish kerak. Rostdan o'zi yopdimi? Ha? Oxirgi shartim. Nechta tug'ib berasan? Bitta. Bitta? Kamida 5 ta tug'asan. Shodiyor aka. Bu yog'iga men javob.